Havo sovigandan keyin ko'pchilikning mashinasining shotkasi ishlamay qoladi, xuddi menikiga o'xshab. Bugun shu bilan shug'ullanamiz. Hammaga assalomu alaykum. Men arzonroq variantini qilib ko'rmoqchiman. Shotkani o'zini emas, karkasi bilan emas, prosta rezinasini alishtirib ko'rmoqchiman. U yordam beradimi, yo'qmi? Ikkita shotkani ham sug'urib olamiz. Bu ko'p qiyin narsa emas ekan. Men ham o'rganib oldim, to'g'risi. Endi bu passajir taraf bilan shofir tarafniki farq qiladi. Passajir taraf kattaroq, shofir taraf kichikroq bo'ladi. Mana 15 ming so'mga oldim rezina. Mana deb ochib olamiz buni. Ana undan keyin shotkani birini qo'lga olamiz. Mana bu yerga ichiga palasa simi bor, sim deydi shuni. Endi nima deyiladi bilmayman. Xuddi mana shundoq sug'urib olamiz. Ikkita bo'ladi buning ichiga, ikkinchisini ham sug'urib olamiz. Buni nimaga sug'urib olamiz? Rezinaning chiqishi oson bo'ladi, rezina qisilib turgan bo'ladi. Ichidagi simini olib tashlaganimizdan keyin qavurg'asi bu. Sim ichidagi sim qavurg'asi hisoblanadi o'zi. Olib tashlaganimizdan keyin mana bu ambur kerak bo'ladi. Bu ambur emas, rezin bu. Rezin. Mana ambur kerak bo'ladi. Ana amburni olib, mana shuni ochib chiqamiz sal-salgina. Чтобы yangi rezinni yerga joylab, qaytarib qisib qo'yish uchun. Ana shuni ochib chiqamiz, ko'p yo'q, salgina. Ana shunaqa qilib. Men o'ylagan edim, rezinani shuni keltirib qisib qo'yaman, bo'ldi deb o'ylagandim-da, bu sal o'zini qiyinchiligi bor ekan, buni ham salgina. Men qiynaldim birinchi marta uchun, rezin bilan simni oldik. Shuni qo'yib, ichiga mana shu o'zini palasasi bor rezinani. Mana shuni ichiga qo'yib, dedi mana shuni o'tqarib, u tomoniga ham o'tqarib qo'yaman dedim, yo'q. Bo'lmadi. Ancha qiynaldim, bu faqat kadr ortiga qolib ketdi. Mana shuni tiqib o'tqargandan keyin mana shuni olib kelasiz, ambur bilan deb qisib qo'yasiz, salgina, ko'p emas. Endi birinchisi shu, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisini ham shuni qisib bo'lgandan keyin cho'tka tayyor. So'lka pichoq topib kesib taylash kerak. Men pichoqqa borib kelmadi. Kansellariskiy pichoq deydi. Bu o'zi bilan bir etkirroq bo'lsa, shu bilan ham kessa bo'ladi. Mana shundoq qilib sal qiynalasiz. Ne kesib tayladim men qara. Chikal xosni sizlar bunaqa qilmanglar. Pichoq bilan kesinglar, to'g'risi. Undan keyin ikkinchisiga ham shu ishni qilamiz. Ikkinchisini ko'rsatmadim. Keyin qo'yamiz buni joyiga. Mana bu zasholkasini to'g'rilab qo'yish kerak. Nimaga desanglar, to'g'ri qo'ymasa, mana shu zasholkasi o'tmasa, oynani tez oborotiga qo'ygan paytingizga 3-palajenasiga shotka uchib ketishi mumkin. Oyna shotkani 3-palajenasiga qo'yganingizga. Mana bunisini ham qo'yamiz. Men sal noto'g'ri qo'yayotgan ekanman. Hozir bitta aylantirib qo'yib olamiz mana shunday qilib. Endi tortsangiz o'zi chiqib kirib qolish kerak, ovoz beradi. Ana endi oxiriga qilayotgan ishimiz mana bu yerdagi musorni olamiz. Yomg'ir yog'diramiz, mana yomg'irni qarang. Cho'tkani qo'shamiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, avvalgidan ancha yaxshi.